Şairmen deyip kükrek kirgenim bikar, yazgenlerim bikar, hiç kim ben henüz. Urunup min bara tekraru tekrar, topolmayman onam tariflashga söz. Qancha güzellerinin taptım kıyasın, nomların birme bir eyledim köz köz. Qandayin tariflay umrim ziyasın, topolmayman onam tariflashga söz. Yaxshi insan nomin olmoqlik mahal, yaxshi farzand bo'lib yorug'lamoq yuz, yaxshilikka chorlab o'stirgan halol. Topolmayman onam ta'riflashga so'z. Qay bir jasoratin aytayin sizga? Bilmam, yoritolgay qay birin aruz. Har lahza shirin so'z topolgan bizga. Topolmayman onam ta'riflashga so'z. 55 bahorim qarshilar bugun. 55 yozu qish, 55 ta kuz, 55 ming azob chekkan men uchun. Topolmayman onam ta'riflashga so'z. Nodir, qalamingni uloqtirgin bas. Sendan shoir chiqmas, o'zga imkon tuz. Ne buyuklar ham topolgan emas. Topolmassan onang ta'riflashga so'z.